Yana bu hamshari bolasini maqtaveradi menga. Nimaga? Aylisda morga 7 o'pti. Ana shu aytib morga men ikkita 7 olaman. Keyin nima qilasiz? Keyin morga ikkita tubatga xotin olib berarlayna. Ah, bo'lmasa zo'r ekan-ku. Seni bitta imtihon qilib ko'ramiz. Mayli. Sanga savol. U quruqlikka ham yashaydi, suvlikka ham yashaydi. Boshi qur, oxiri baqa. Bu nima? Toshbaqami? Hey bo'laylavar. Bu turishimga ikkita tug'otgon emas, bitta qisir ham tegmaydi. Ey mol! O'tma bu yerga o'tinni toshi. Otam meni maqtayaptilar. Mol desa maqtagan bo'ladimi? Ha, o'g'lim kuchuk deydilar. Ey, nimaga Jumanazarda otasi urishadi? U o'zi lavakda. Boqqa yo'l topib kela olmaydi. Har kun o'zi kelyapti-ku. Ha, otasi molni qo'yib borar, mollar orqasidan keladi u lavak. Yo'q, e. Hey Juma, butun qishloq seni lavak deydi. E, Hakim aka borku, ana shu meni kessak deydi. Mana, mani qara, qishloqda 40 ta qo'yni boqamman. Soqqani soqqaga urib yuribman. Yo'q, e? Yaqinga Toshkentni sentridan Tekstil Group qurilish kompaniyasidan dom olaman. 1-iyul kuni ochilish marosimi bo'lar ekan. Boshlang'ich to'lovsiz bitta pasport evaziga 60 oyga 5 million 6 milliondan to'lab xonadon xarid qilsangiz bo'ladi. Men eshikdan dom olaman. Yo'q, e? Ha. Enangning bir otangni ko'pchisini. Qarayim bu. Nima urapsiz? Bu enangning birga ota duoqing aytalar men pul topib kelaman dedi. Bunga insof beribdi deb o'ylabman-da. Iloyo men ishimni omadini bersin desam, obeddan keyin eshak sotib beribdi-da. Berga enangning bir. O'zi Hakim bu to'g'ri aytibdi-da. Chindan ham kessak ekansan.